100 dollardan hamma Damasni, 100 dollardan, atigi bosh to'lov 100 dollar bilan mana shu yerda turgan hamma Damasni 23, 24, 25 mart kunlari faqat bizni подписчик larga atigi 100 dollar bosh to'lovi bilan chiqarib beramiz 5 yillik avtokredit asosida. Hammasi mana 23, 21, 24, 21, 24, 24, u ham 23, hamma Damaschalar mana. Hammasi mana shu kam-ko'stchalari yo'q Damaschalarni faqat bizni подписчик larga 100 dollar bosh to'lovi bilan 5 yilga avtokredit asosida 2 million 400, 2 million 500, 2 million 600 atrofida bo'ladi. Aksiya qildik. Faqat bizga подписка bosib, подписчик bo'lganlarga aksiya 100 dollar hammasi. И kredit oladiganlar kredit olishdan oldin lekin o'ylab ko'ringizlar, to'loladiganlarga juda zo'r vaziyat. O'zi aslida arenda ham kuniga 100 ming, 3 million bo'lib yotibdi. To'lalaydigan bo'lsangiz olish, oqibatini o'ylab oling faqat. Lekin olib, taksi qilib, kira qilib uzsa ham bo'ladi. Hammasi mana shu hammasini 100 dollar, atigi 100 dollar bosh to'lov bilan 5 yilga kelaverasizlar, akajonlarim, opalarim, bemalol.